Раскопка. Canım. Wow. Assalomu alaykum qizlar. Bugun sizlar bilan yana bitta распаковка boshlaymiz. Birinchi bo'lib probnikchalardan boshlaymiz. Probnik Fericu Belle, Fericu Sensuel, bitta Cafe Cherry, Mademoiselle Fericu atirlarini, probniklari, 4 ta probnik. Keyingisi mana bunaqa 15 milllik atirlarimiz. Mana shu probniklarni atirlari mana Fericu Belle, Fericu Mademoiselle va Chamelis atirlari. Bular 15 milllik atirlar. Hozirgi katalogda bular skidkada 51 ming so'm. Keyingisi mana bunaqa sovunchalar Vitamaniyadan tarvuzli va qavunli sovunlar. Buni ichida ikkita bo'ladi. Bular 22 ming so'mdan. Bunisi marakuya bilan mango, papaya bilan mango. Mana bunisi tarvuz va qavun mana 4 tadan 8 ta 22 ming so'mdan. Keyingisi mana bunaqa sovunchalarimiz, mandarinli sovunlar. Ularning narxi adashmasam 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan. Keyingisi Oxology'dan Vokruг глаз ko'z uchun. Bu 61 ming so'm. Ko'z atrofiga kislorodni питание. Keyingisi mana bunaqa Stordamer'dan intimniy gel. Bu 2 kun oldingi распаковкада ham bor edi. Bunun narxi 61 ming so'm bu ham. Ikkita olganlarga skidka. Keyingisi Vitamaniyadan mist. Bu mist 22 ming so'm. Bu ham yuzu va nima bu passion fruit. Bilmayman qanaqa mevaligini. Hidi buni ham atirday turib beradi. Bunisi tarvuz va qavunligi. Shuni bu ham 22 ming so'm. Keyingisi Hyaluron peeling geli yuz uchun. Buni narxi adashmasam 61 ming so'm bu ham. 61 ming so'm. Mana bu ham gyaluronovoy patchi. Gyaluronovoy patchining narxi 17 ming so'm. 16 ming so'm ekan. 16 ming so'm gyaluronovoy patchi juda ham zo'r ko'z atrofiga. Keyingisi soch uchun 17 tasi birda soch uchun sprey. Bu 31 ming so'm. Keyingisi mana bunaqa yuz uchun ikkitasi birda lifting и питание kremi Faberlic'niki. Buni narxi 33 ming so'm. Shunaqa zo'r effektni yumshoq qilib beradi. Keyingisi Dose'dan 3 tasi birda krem. Ya'ni bu yuz uchun, qo'l uchun, tana uchun to'g'ri keladigan krem. 150 milli. Buni narxi 41 ming so'm. Shunaqa hidi ham zo'r, o'zi ham shunaqa fitoteramida bor ekan ichida. Buni ishlatib ko'ring. Keyingisi yana shu Dose'dan zimniy уход fitokrem для лица. Yana bitta Dose'dan fitogialuronli bu. Hozir yana bitta Dose'dan livoy uzr, yana bitta Dose'dan. Mana bu kremlarning hammasi 35 ming so'mdan. Zimniy уход shunaqa zo'r ночной krem для лица, fitokrem для лица, дневной krem для лица ekan. Bular komplekt qilib olsangiz ham bo'ladi bularni. Zo'r krem.
Do'stlardan bu ham. Qizlar uzr adashibman. Bu 45 ming so'm ekan katalog narxi. Mana bu soch uchun sprey. Bu krem sprey bu. Shu uchun 45 ming. Bu soch uchun sprey hid beradigan va tarashni osonlashtiradigan sprey. Buni badanga ham sepsa bo'ladi. Buni narxi 31 ming so'm. Qizlar, keyingisi mana bunaqa vitaminli gellar, dushalari. Bularni mana bu bilan bir xil. Bular hammasi adashmasin nabor, mana bir xil. Sovunlari ham xuddi shunaqa nabor. Buni narxi 61 ming so'mdan. Hidi ham shunaqa stoyki gellar dusha. Keyingisi mana bunaqa земляничный gellar dusha. Bu 33 ming so'm. Skidkada hozir mana shu Faberlic'ni mahsulotidan, bundan, gellar dushadan va shampunidan, zubnoy pastasi bor, soch uchun balzami, soch o'stiradigan achchiq qalampirli niqobi bor. Shulardan 4 ta xarid qilsangiz, 5-inchisi tekinga sovg'aga beriladi. Reklama bo'lib ketdi. Keyingisi Beauty Cafe'dan gellar dushalarimiz, shunaqa malina va merenga, apelsinoviy merengali. Shunaqa hidi zo'r, buni ham stoyki, ham buni millisi ko'proq. Qarang, bu 500 milli, yarim litr degani bu. Oilangiz bilan ishlatsangiz bo'ladi. Shunaqa zo'r, 45 ming so'mdan skidkada bular. Gellar dusha, yana murmurdan parfyumli gellar dusha. Buni narxi 37 ming so'm, skidkada bu ham qizlar. Keyingisi Dose'dan mana bunaqa fitogialuron kompleksni. Bu ham ko'z atrofi uchun krem. Hozir bu narxini ayt. Qizlar, bu 35 ming so'm. Yana bitta adashibman. Sizlarga ko'rsatganimda mana bu zimniy uhod Dose 25 ming so'm ekan. Mana bu ikkalasi esa 35 ming so'mdan ekan. Uchalasini ham 35 deb adashibman, uzr. Bu 35 ming so'm ko'z atrofiga krem. Keyingisi Dose'dan tonik yuz uchun. Shunaqa hidi, buni hozir aytaman. Shunaqa gul hidi, atri gul hidi kelarkan, lekin unaqa o'tkir emas, yoqimli hid juda ham. Buni narxi 35 ming so'm. Keyingisi La Crem'dan. Bu 150 millilik. Bu ham qo'l uchun, yuz uchun, tana uchun krem. Shaftolining hidi keladi. Buni narxi 61 ming so'm. Uzr qizlar, yonimda qizim bor, shovqinga e'tibor bermaysizlar. Keyingisi mana bunaqa jidki mayla Beauty Cafe'dan bu ham. Mana bu gellar dusha bilan nabor qilib olsangiz ham bo'ladi buni. Ikkita olgangiz skidka bor albatta. Buni alohida olsangiz 51 ming so'm, bunisi 61 ming so'm. Ikkita olganga albatta skidkasi bor. Keyingisi murmurdan parfyumli spreylar, dezodorantlar. Buning narxi 37 ming so'm. Bularning narxi 37 ming so'mdan. Keyingisi mana bunaqa Ferruccio Sensual va Ferruccio Belle'dan qo'l uchun kremlar. Bularning narxi 18 ming so'mdan. Qarang, qanaqa asalcha kremchalar. Qizlar, Faberlic'da shunaqa podarishni paketlari ham bor, ichiga solib berish uchun. Bularning narxi 10 ming so'mdan. Mana bunisi shunaqa kattaroq, bunisi esa kichkina. Mana 10 ming so'mdan ikkalasi ham. S razmer. Keyingisi retinol nabor. Retinol ночной, дневной kremi va sivrotkasi yuz uchun. Bu uchalasi hozir skidkada. Retinol kremlari hozir skidkada. Dnevnoy ночной kremini alohida bittasini olsangiz 92 ming so'm. Ikkitasini xarid qilganlarga 123 ming so'm skidkada. Va mana bu sivrotka o'zi 97 ming so'm, bu alohida. Sivrotkasi retinol nabor. Bu homiladorlarga va emiziklilarga tavsiya qilinmaydi, chunki bu gormonlarni o'zgartirib yuborishi mumkin.
gormonalniy narusheniyasi borlarga ham tavsiya qilinmaydi. Qizlar shunga qarab zakaz qilasizlar. Qizlar, keyingisi Mitilyarniy voda gialuronkadan 61 ming so'm. Увлажняющий тоник для лица 55 ming so'm. Qizlar, buni ham gialuronka nabor, mana patchisi bor. Kremlari bor, pilingi bor, buni dnevnoy nochnoy kremlari ham bor. Nabor qilib olsangiz ham bo'ladi qizlar. Shunaqa chiroyli naborlar ham qilib beramiz, korobkalarga, paketlarga solib. Keyingisi Oxyology'dan patchilar, bir martalik, bitta patchi 10 ming so'm. Keyingisi oxirgisi qoldi qizlar, mana I Love Winter'dan gelgili dushalar 4 ta klukvali, 4 ta mana bunaqa mandarinlisi qoldi. Bo'ldi, hammasini qo'ygan, raspakovkamiz tugadi. Mana qizlar, bular shunaqa hidi приятный, bularni ham o'zi Faberlikni hamma geldilar dushalarini hidi stoyki. Ishlatib ko'rganlar biladi buni. Bekor buncha zakaz kelgani yo'q qizlar. Hammasi bular klientlarga bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Qizlar, bu geldilar dushalarimiz narxini aytish esimdan chiqibdi. 24 ming so'mdan skidkada, shuning uchun ham qarang bosib olishgan. Qizlar, zakaz qilishlaringiz mumkin bemalol, hammasidan bor. 8-martga ham zakazlar qabul qilinyapti. Tezlashing qizlar, faqat atirlar narxi ko'tarilib tushib o'ynayapti. E'tibor bermaysiz. Bizlar shunda ham sizlarga arzon va chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Ishlashni xohlaganlar yoki zakaz qilmoqchi bo'lganlar Telegramdan yoki telefon nomerimga to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Hammasini pastda описаниеda yozib qoldiraman yoki kommentariyada yozib qoldiraman. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Ko'rganingiz uchun rahmat. Barchangizni kelayotgan bayramlar bilan tabriklayman. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun obuna bo'lishni unutmang.